Ana yo'masam donat. Yo bro, man qaytdim. Sizga challenge. 10 minut bir ko'zingizni yumib, naushnikni bir tomonida o'yinni o'ynang. E'tirozlar qabul qilinmaydi. Sorry, sorry, bo'ldi, bo'ldi. Bitta ko'z, bitta naushnik, a? Давай, давай. Skoch pukoch yopishtirib olaymi sizlarga anavi nima bo'lsin deb. Ha, yo'q, endi ishonarsizlar. Ja unchalik emasdir. Nima? Hech nima yo'q, короче, hozir. Bitta ko'zim bunday qilib o'ynayman, sizlar ishansanglar. Voy, ammo 5 minut bitta ko'zda o'ynash. Ha, xo'p, mayli, 10 minut. Bitta ko'z ekanku, 10 minut bo'lsa 10 minut. 22:40 da boshlandi, 22:50 gacha. Go. Meni mana ko'zim pir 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 qilyapti-yu. Sakraverga oyog'ing sinmaydi. Sinakan. Sinakan. Sinakan-ku. Voy, meni mana ko'zim og'riyapti. Voy, ko'z, chap ko'zim og'riyapti nimaga? Meni o'ng ko'zim qarab turibdi-ku, nimaga chap ko'zim og'riyapti? Pirpiroq bo'lib qolmaymanmi ish qilib? Qandaysiz? Aytdim-a, digi-digi bo'ladi deb. Maktabda ham digi-digi, bog'chada ham digi-digi, o'yinda ham digi-digi, Rorodi strimida ham digi-digi. Чё-то men faqat o'ng qulog'imga taqyapman-da, o'ng ko'zimni ishlatyapman. Чё-то o'ng tarafim bir tez qarib ketmaydimi? Ana u deydi. Ha, ana u deyapsan, men senlarni ko'rmayapman. Men taslimman deydi. Men taslim emasman. Qanisan? Buyoqqa chiq, bitta tarafim ishlamaydi meni. Men taslimman dedi. Demak, otmaydi. Men otaman. Men taslim emasman. Bizni chiqarib yubor deydi. Qadisizlar, mayoqqa o'ngga chapga keldinglar. Ha, mana ekan. Chiq uka. Though you are a heretic, Ishaverdi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. 50 bo'ldi. Voy! Voy! Ishoninglar, bitta ko'zinglarni 10 minut bittasini ochmasdan turinglar-da o'zinglar. Birdaniga ochishinglarga dunyo shunaqangi bir o'zgarib ketar ekan. Xudoga shukr, ey, shu ko'zim borligiga. Xudoga shukr.